Birinci internet ikramız var. www.kanva.com saytki bir ikramız. Canva saytki ikramız. Mana kirdik. Mana ko'rinishi o'sha Canva saytini. Bu yerda siz registratsiya qilib kirishingiz mumkin. Yoki mana bu Google accountingiz yoki Facebook accountingiz orqali ham kirishingiz mumkin. Men hozir Google accountim orqali kiraman. Olimjon To'rayevich. Mana kirdik. Mana sizda dizayn. Mana pastda poisk tugmasi bor. Xohlagan narsangizni qidirishingiz mumkin. Mana hamma instrumentlar bor. Bu juda ham sodda, oddiy qilib ishlangan, tushunarli hammaga, murakkab emas. Mana pastda tayyor obloshkalar bor. Agar bu yerda topolmasangiz, poisk orqali qidirib ham yo inglizcha yo ruschada qidirsangiz, joyiga shuni topa beradi. Bular hammasi professional dizaynerlar tomonidan tayyorlangan obloshkalar, tayyor qilingan. Bularga faqat olib ismini o'zgartirib qo'ysangiz yoki qo'shimchalar kiritishingiz mumkin. Tayyor dizaynerlik ishlari Photoshopdan ko'ra anchagina oson. Vaqtingizni ham tejaysiz anchagina. Mana ko'rayotganingizdek har xil открытkalar, taklifnoma, vizitka, logotip, ofis ishlari bo'yicha biznesmenlarga ham reklama deysizmi? Hamma narsa bor. Mana men bittasini tayyorlagandim buni. Mana tayyorda oldimda faqat ismini o'zgartirib qo'ydim. Tayyor dizayn bu. Mana pastda ham ishingizni anchagina yengillashtirib beradi. Juda ham sodda qilib tuzilgan bu sayt. Bu saytni saytga kirasiz bo'ldi. Xohlagan ishingizni qilasiz va yuklab olaverasiz. Hech qanaqa bu programmani skajat qilib olishingiz shart emas. Hozir qisqacha shunday ko'rsatib o'taman. Mana poiskdan ko'ramiz, mana YouTube deb qidirsangiz ham o'sha YouTube ga tegishli logotipmi yo kanalda orqa fondagi rasmmi yo videoni ustiga qo'yiladigan rasmlar hammasi obloshkalar bor. O'zingiz bemalol qo'shimchalar kiritasiz yo o'zingizga yoqqanday qilib tayyorlab ola olasiz. Mana bittasiga kiramiz. Mana bu o'rtaga oq mana shu rabochiy stolga va любойni olib o'tkazasiz bu yoqqa tanlab. Mana bu inglizcha yozuvlarni o'rniga o'zingiz yozib qo'yasiz. Bemalol bo'ladi. Mana har xili bor. Judayam chiroyli dizayn chetga qilingan. Tushadi bemalol yozuvni almashtirishingiz mumkin. Yoki qo'shimcha fon berishingiz mumkin. Mana xohlaganingizni qilasiz. Mana bu yerda mana har xil shriftlar orqali ham yozib yozasiz. Tayyorlari ham bor mana pastki tarafida. Rangini o'zgartirib, hamma narsa bor. Ranglar ham juda chiroyli tanlangan. Poisk bilan ham qidirsa bo'ladi. Qaytamiz mana klavniga. Mana bitta logotip. Bu ham shu. Mana har xil logotiplar bor. O'zingizni kanalingizga moslab yoki biznes qilayotgan bo'lsangiz, o'sha ishxonangizda
nimasiga, masalan bu burger xonalarga, burgerlarga yaxshi. O'sha pastidagi nomini o'zgartirib qo'ysangiz yoki qarang, bemalol kattartirib, kichraytirib o'ziz boshqacha dizayn qilishingiz mumkin. Bor narsalardan foydalanib. Mana bu ham. Mana yozuv bemalol pastdan tepaga ko'tarib, kattartirib, kichraytirib hamma ish amalda qilish mumkin. Mana qaytamiz orqaga. Keyingilarini ko'rsataman. Mana otkritkalar tayyorlaysiz. Vizitka, hamma narsa bor bu yerda. Bukletmi? Mana. Mana shuni bir qo'ldan kelgancha bir tayyorlab ko'rsataman. Bu oq listga hozir tushamiz. Hozir bu vizitga tayyorlamoqchimiz biz. Mana shuni tanlaylik. Qora. Nega yoqdi? Mana. Endi hozir bu yozuvlarni o'zgartirishimiz mumkin. Bemalol rasm qo'yishimiz. Mana kiramiz. Qarang, mana bemalol ramkalarni ham bemalol o'zgartirishingiz mumkin. Mana добавить. Hozir buni orqadagini o'chirib tashlaymizda. Buni to'g'rilab qo'yaylik. Salgina o'zgartiramiz. Mana elementlar bor, qo'shimcha har xil shakllar. Hozir bu yumaloqni shuni ichiga rasm joylashtirish uchun qo'yyapman. Pastga yozib, keyin rasm qo'yib bemalol qilish mumkin. Hozir birgalikda bajaramiz. Yaxshilab kuzatib turing. Men ham endi yaqinda o'rgandim bu narsani. Judayam yaxshi narsa ekan. Yaxshi sayt. Rasm yuklamoqchiman. To'g'rilaymiz. Har xil orqa fonlar ham bor bu yoqqa. O'zingiz yangicha dizayn yaratishingiz mumkin. Photoshop'dan ko'ra juda ham yengil ishlashga. Mana bemalol lokatsiyalarni ham ko'rsatish mumkin. Hozir rasm joylayman. Birinchi galereyadan op saytga yuklanadi rasm. Canva saytiga. U rasm shu o'zingizni akkauntingiz yoki registratsiya qilgan profilingizda turaveradi. Ne op qo'yamiz. Ne o'xshamadi. Hozir maydartiraylik. Yo boshqa dumaloqda oldimmikan? Hozir. Bir daqiqa. Aha.
almashtirib qo'yibman. Orqada bluetooth rasm borini olish kerak ekan. Mana hozir qo'yamiz. Bo'ladi mana shu. Endi o'zini olib kelamiz, qani o'zi joylab oladi. Mana tayyor. Endi nomni o'zgartirish kerak. Yozuvlardi. Hozir topolaman. Bir soat yaxshilab o'zingiz chiqolasangiz o'z ancha narsani tushunib olasiz. Har narsalarni qilib ko'rib, mana bo'ldi. Hozir buni o'chiramizda. Olimjon To'rayevich deb yozamiz. Pastdagi yozuvlarni ham o'chiramiz. Qo'shimcha yana tekst ochamizda. Boshlanib yozamiz. Birinchi o'chirish kerak ekan. Blogger. Buni rangini o'zgartirib, sal shriftini ham sal o'zgartirsak. Endi bu shunchaki sizlarga ko'rsatish uchun qilyapman. Bemalol o'zingizga mana shunaqa vizitka yasab olib ham chiqarib olsangiz bo'ladi. Bemalol dizaynerga pul berib qilgandan ko'ra arzonga tushadi. Mana vizitka ham tayyor. Shu rasmni qo'ymasa bo'lar ekan, uncha o'xshamadi rasm. Mana shriftlarni ham o'zgartirsangiz bo'ladi. Mana bunaqa shrift qilamiz. Endi tayyor desa ham bo'ladi. Mayli turaversin. Har xil namunalar juda ham ko'p. Mana bu yerda hozir SketchUp tugmasini bosamiz. Mana JPEG'ga o'tkazamiz. Tepada. Keyin SketchUp. Shuni boshqatdan qilib ko'ray. Xohlagan razmeringiz hammasini bajara olasiz. Professional emas odamlar uchun anchagina qulay sayt ekan bu. Sal
Esimdan chiqibdi shu skechat qilish. Qayerga tushdi bu? Mana boshqatdan qilib ko'raylikchi. Mana tepaga ekan. Rabot stolga o'tkazamiz. Mana tayyor. Endi yana boshqa nimani ko'ramiz, boshqalarini. Ularni menyuga kirib o'zim judayam ko'p narsalar bor ekan. Nomi nima derdi bilardi. Merka deydimi? Yoki guvohnoma ham deyish mumkin. Rasm, ism, familiya. Shaxs tasdiqlovchi hujjat tabiiy. Birorta ishxonadami, mehmonxonalarda yoki kafelarda ham. Hamma ishxonada deyarli ta'qib yuriladi. Endi YouTube'ga logotipni ko'ramiz bir. Qanday logotiplar bor? Qani. Mana oshxona, agar shu ovqat tayyorlashni o'rgatadigan kanal ochmoqchi bo'lsangiz, mana logotip. Shuyam bo'ladi. Yozuvni o'zgartirsak. Masalan, shunaqa yozsa ham bo'ladi. Oshpaz. Nima yozamiz? TV. Pastida 2020. Bu ham bir oddiy bir logotip. Judayam tez tayyor bo'ladigan. Judayam qulay sayt ekan. Menga yoqdi. Mana yana ko'ramiz. Bu videoni ustiga qo'yiladigan rasmlar tayyorlash uchun yaxshi ekan bular. Mana bu yerda orqada kataklar turgani bu platni rasm bo'lar ekan, pullik. Pulini to'lasa katakga qoladi. Boshqasini ko'ramiz. Mana sayohatdagi uchun mana. Yana ko'raylikchi. Mana bu ham zo'r. Tort tayyorlashni o'rgatishga, pishiriqlar, shirinliklar tayyorlashga o'rgatadigan videolar bo'lsa, mana shu juda ham qo'l kelar ekan, yarashadi. Yozuvni o'zgartiramiz. Tort deymizmi, tort tayyorlash deymizmi. Yasal o'xshamadi. Mazali. Sal buni kengaytirsak o'sha bitta qatorga sig'sin. Aman. Endi bo'ldi. Mana
Mazali pirog. Piroglar. The easy baker vlogs. Hozirgi menyuni o'zgartiramiz. Vlogs qolaversin. O'sha vloglar bo'ladi. Buni oson tayyorlash deymizmi? Buni osongina vlogs. Bu ham bir oddiy, juda ham oson tayyorlanyapti. Osongina tayyorlang bloglar. Qaytamiz yana mana. Mana ko'rib turibsiz, juda ham oson, juda soddagina qilib tuzilgan bu sayt. Photoshop'dan ko'ra